Assalomu alaykum, Bektair obunachilari va mijozlari. Sizlarni o'ylagan holda bugun 1-iyun 3-iyungacha 18 xil balonimizni aksiyaga qo'yib yubordik. Kelinglar, foydalanib qolinglar. Manfaatli bo'lsin deb bu videomizni olyapmiz. Endi balonlarimizni birma-bir tanishtirib chiqamiz. Tomosha qilinglar, o'tkazib yubormanglar. Xo'p, tikuvchi akalarimizga 1 250 000 so'mga atigi 4 dona. Xo'p, Damas akalarimizga 175 ga 70 12 12 balonimiz bo'ladi. 999 ming so'm. Soni chegaralanmagan miqdorda bor. Xo'p, 175 ga 70 12 Damaschi akalarimizga 12 razmerda 1 150 ming so'm, soni chegaralanmagan miqdorda atigi 3 kunda ichida. Xo'p, 1 150 ming so'm Matizchi akalarimizga 165 ga 70 razmer 13 bo'ladi. Xo'p, 1 150 ming so'm narxi, soni chegaralanmagan miqdorda atigi 3 kun ichida. Xo'p, 1 250 ming so'mdan 4 komplekt balonimiz bor. Mana Duraturum Mozzo, xo'p, Puma balonimiz, bunisi Tenton balonimiz 1 250 ming so'm. Bularning ichida Jayrot balonimiz soni chegaralanmagan miqdorda bor. Xo'p, Jigulisi bor, Moskvichi bor, Damasi bor akalarimizga. Xo'p, 185 ga 70 13 razmerda to'rttasi 999 ming so'm. Soni chegaralanmagan miqdorda bor. Xo'p, Nexia 1, Nexia 2, Nexia 3 akalarimizga 185 65 14, 185 ga 65 14, 185 ga 70 14 razmerda 3 xil balonimiz. Jayrot balonimizni soni chegaralanmagan, Zadak balonimizni soni chegaralanmagan miqdorda. Kelinglar, xarid qilinglar. 115 razmer bu balonimiz Nexia 1, Nexia 2, Nexia 3, Spark, Gentrasi bor, Lacettisi bor. 15 razmerda akalarimizga bu videomiz 1 450 ming so'm, atigi 4 dona. 195 ga 65 15 razmerda Kapsen balonimiz 1 550 ming so'm, atigi 4 dona. Tunga Zadak balonimiz 195 ga 65 15 razmerda bo'ladi. Soni chegaralanmagan. Kelib qo'ydirib ketinglar. Xo'p, Ko'bilchi akalarimizga 205 ga 70 14 razmerda atigi 4 dona 1 609 ming so'm oladigan xonasi. 205 ga 65 15 Arevo'miz 1 699 ming so'm atigi. Soni chegaralanmagan. Xo'p, 205 ga 65 15 Ko'bilchi akalarimizga 1 699 ming so'm atigi 4 dona. Xo'p, kelinglar, foydalanib qolinglar. Bu скидка miz atigi 3-4-iyungacha maylis obunachilarimiz o'ylagan holatda kelib qo'ydirib ketinglar. Xizmati, qo'yishi, балансировка si mutlaqo bepul. Bepul. Kelinglar, maza qilinglar. Yoqqan bo'lsa bitta layk bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar. Ushbu turdagi balonlarimiz barchasi sizlar kutib turibdi, sizlar uchun.